o'tirgan holda ta'kidlash joiz, mamlakatimizning bugungi taraqqiyot bosqichida ko'plab vazifalar qatori yangi avlod kadrlarini tarbiyalash o'ta dolzarb hisoblanadi. Ana shu maqsadda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan yurtimiz hududlarida prezident maktablari tashkil etildi. Shu kunlarda ushbu ta'lim muassasalariga saralash imtihonlari boshlandi. Президент мактаблари мамлакатимизда иқтидорли ёшларни ўқитиш тизимини яратиш ҳамда келгусида уларда раҳбарлик ва етакчилик кўникмаларини шакллантиришга қаратилган янги ташаббус. Давлатимиз раҳбари қарори асосида президент мактабларининг ташкил этилишидан асосий мақсад иқтидорли болаларни аниқлаш, таълим жараёнида илғор технологияларни қўллаган ҳолда уларни ўқитиш ва тарбиялаш бўйича яхли тизим яратиш, истеъдодли ёшларни янада қўллаб-қувватлаш ва рағбатлантириш, маънан етук ва интеллектуал жиҳатдан баркамол авлодни шакллантиришдан иборат. Qarorga ko'ra ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim muassasasi shaklidagi prezident maktablari mamlakatimizning barcha viloyatlarida, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Toshkent shahrida barpo etiladi. Prezident maktablari Toshkent, Nukus, Xiva va Namangan shaharlarida shu yilning 20-avgustiga qadar, respublikaning boshqa hududlarida esa 2020-2021 yilning 20-avgustiga qadar qurib bitkazilishi va ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Bu maktablarning har biriga birinchi o'quv yilida 5-10 sinflar uchun 144 ta o'quvchi qabul qilinadi. Keyingi yillardan boshlab esa har bir maktabning faqat 5 sinfiga 24 ta bola Xalq ta'limi vazirligi tomonidan belgilangan mantiqiy fikrlash testlari, yozma imtihon va suhbatlar asosida tanlab olinadi. Ular 2 sinfga bo'lingan holda o'qitiladi. Umuman prezident maktablaridagi har bir sinfdagi o'quvchilar soni 12 tadan oshmaydi. O'quvchilarning hammasi bepul oziq-ovqat, maktab formasi va yashash joyi bilan ta'minlanadi. Ilanishi ko'zda tutilgan. Prezident maktablarida o'qitish jarayoni tabiiy fanlar, texnologiyalar, texnik ijodkorlik, san'at, matematika sohalarini chuqur ixtisoslashgan holda o'qitishga asoslangan xalqaro STEM ta'lim dasturi asosida ingliz tilida olib boriladi. Ularning bitiruvchilariga belgilangan tartibda davlat tomonidan tasdiqlangan ma'lumot to'g'risidagi hujjat bilan bir qatorda xorijiy mamlakatlarning yetakchi oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonida qatnashish imkonini beruvchi xalqaro darajadagi tegishli dastur diplomi ham beriladi. Prezident maktablariga hujjatlar qabul qilish jarayoni 2019 yilning 1-iyunidan 22 iyun kuniga qadar bo'lib o'tdi. Ma'lumotlarga ko'ra 28446 nafar nomzoddan 27446 nafari saralash bosqichida ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Hujjat topshirganlar sonini qaraydigan bo'lsak, 28 mingdan ortiq talabgorlar hujjat topshirgan. Lekin prezident maktablariga bu yil mana 5-sinf sinfdan 10 sinfgacha qabul qilinsa, o'quvchi soni juda kam, ya'ni bitta maktabga 144 ta qabul qilinadi va 4 ta maktabga 576 ta. Bu degani bitta o'ringa deyarli 50 tadan bola chiqyapti. 29 iyun kunidan saralash imtihonlari boshlandi. Poytaxtimizdagi o'z ko'rgazma savdo majmuasida Toshkent shahrining barcha tumanlaridan prezident maktablariga hujjat topshirgan o'quvchilar matematika fanidan imtihondan o'tdilar. Ularga turli murakkablikdagi 30 ta masalani yechish uchun 90 daqiqa ajratildi. Shartlar tushuntirilgach, jarayonlar boshlandi. Ta'kidlash kerak, mazkur savollar Cambridge universitetining Assessment International Education brendi asosida faoliyat yurituvchi imtihon kengashi tomonidan tayyorlandi. Bevosita jarayonlarni mahalliy kuzatuvchilar bilan birgalikda Buyuk Britaniyalik mutaxassislar ham kuzatib borishdi. Javoblar esa tekshirish uchun Angliyaga yuboriladi. Xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatovning ta'kidlashicha, prezident maktablari yurtimizda ta'lim sifatini oshiruvchi lokomotiv bo'ladi. Prezident maktabi degani faqat shu 14 tagina kichkina maktablar emas. Bu ko'proq bizaga o'zi ta'limni qanaqa tashkil qilish kerakligini o'rgatish uchun bir loyiha. Chunki mana masalan juda ko'p gapiramiz. Xalqaro tajriba, chet elda bunaqa ekan, hokazo va hokazo. Lekin uni haqiqiy o'zimizda yaratib ko'rsak, unda ko'proq biz ham o'rganamiz. Dunyoda eng oldingi shu maktab ta'limida oldingi ketgan, umuman universitet, umuman ta'lim sohasida oldingi ketgan davlatlardan biri bu Angliya va bularni tajribasidan juda ko'p narsa o'rgansa bo'ladi. O'rganish uchun ham mana bular ushbu maktablarimiz o'ziga xos malaka oshirish markazlariga aylanib boradi. Birinchidan o'sha atrofdagi o'qituvchilarimiz o'rganadi, ikkinchidan bizani o'zimizni mutaxassislar yaratiladi. Ya'ni bu maktablarga alohida o'quv programmasi ishlab chiqarish jarayonida o'quv programmasi qanaqa ishlab chiqarilish kerakligi, qanaqa kompetensiyalarga e'tibor berish kerakligi. Bu kabi narsalarni bizani xodimlar o'rganib, bizda o'zimizni mahalliy mutaxassis tayinlaydi. O'qishni qanaqa tashkil qilish kerakligi va hokazo. Juda ko'p o'rganadigan joylar bor. Shu o'rganganimizdan keyin albatta bu tajribani 8-dan keyin boshqa maktablarga joriy qilib boriladi.
Imtihon jarayonlarining ochiqligini ta'minlash maqsadida ota-onalar uchun kuzatuv monitorlarida onlayn translyatsiya tashkil qilindi. Farzandim imtihon topshiryapti. Prezidentim aytadiki, juda ham hozir hayajonda turibmiz. Katta ekran orqali farzandlarimizni kuzatib turibmiz. Yaxshi o'tyapti. Saralash imtihonlari natijalariga ko'ra asosiy imtihonlarga nomzodlar aniqlanadi. Asosiy imtihonlar mantiqiy fikrlash, matematika va ingliz tili fani bo'yicha tashkil etiladi. Mana 90 daqiqa ortda qolib, bolajonlar birin-ketin chiqib kela boshlashdi. Birinchi kam ball beriladigan nimalarni ishlab oldim, ular juda oson ekan. Keyin o'rtachasiga o'tdim, o'rtachasidan qiynalganlarim bo'ldi. Ularni oxiriga qoldirdim va qiyiniga o'tdim. Qiyinidan ham shunday bo'ldi va oxirida qiynalganlarimni yechdim. Demak, 30 ta savolni hammasini yechdim. Yetdi. 27 minut qolganda o'zi tugatdim. Saralash imtihonlari 29-iyundan 3-iyulga qadar davom etadi. Asosiy sinovlar esa iyul oyining yakunida bo'lib o'tishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, 2019-yilda prezident maktablariga 576 nafar o'quvchi qabul qilinadi. 1-iyundan 22-iyunga qadar prezident maktablariga hujjatlarni qabul qilish yakuniga yetgan edi. Xorazm viloyati Xiva shahrida barpo etilayotgan mazkur maktabga jami 6503 ta hujjat qabul qilingan. Urganch shahridagi yoshlik sport majmuasida saralash imtihonlar boshlandi. E'tiborlisi, jarayonlarni to'liq talablar asosida o'tkazilishiga katta ahamiyat qaratilgan. Bemalol imtihon topshirishiga shart-sharoitlar yetarli. Shaffoflikni ta'minlash maqsadida kuzatuv kameralari ham o'rnatilgan. Ota-onalar o'z farzandini qanday va qay tarzda sinovdan o'tayotganini ko'rib turish imkoniyatiga ega bo'lishmoqda. Farzandlarimiz, nabiralarimizni imtihon topshirishini monitordan kuzatib turmiz. Hamma tashkilotchilarga katta rahmat, topshiruvchilarga katta muvaffaqiyat. Xalq ta'limi vazirligi tomonidan ushbu imtihonlarga tayyorgarchilik jarayonlarida albatta avvalambor Cambridge universiteti mutaxassislarini fikrlashgan holda, ularning tartib tamoyillaridan va talablardan kelib chiqqan holda hamma ishlar tashkillantirildi. Ya'ni bu yerda barcha hujjatlarni shakllantirish, ularni onlayn tarzda hujjatlarni qabul qilish, bundan tashqari imtihon o'tkazish jarayonlarini bosqichma-bosqich har bir bosqichida qaysi tartiblarga amal qilishlari maslahatlashgan holda amalga oshirildi. Bu o'z o'rnida mana o'tkazilayotgan saralash bosqich imtihonlarini o'zgacha bir yangi tusda va o'zgacha bir yangi tartibda olib borilishiga imkon yaratadi. Bu o'rinda mana ota-onalarimizning fikrlari ham bir juda bir ijobiy, haqiqatan ham ana shu o'tayotgan imtihonlarni shaffofligini ta'minlamayotgani, ayniqsa mana shu ota-onalarimizda ham, nafaqat ota-onalarimizda, farzandlarimizda ham o'zini aksini topyapti. Test imtihonlarining birinchi bosqichida o'quvchilar matematika fanidan 30 ta topshiriqdan iborat test savollariga javob berishi kerak va bunga 90 daqiqa vaqt ajratilgan. Birinchi bosqich natijasiga ko'ra qabul kvotasida belgilangan har bir o'ringa 20 kishi hisobidan maksimal talabgorlar ikkinchi bosqichda qatnashadi. Ikkinchi bosqichga o'tgan talabgorlar axborotni tahlil qilish va solishtirish qobiliyati bo'yicha 16 ta, mantiq elementlari bo'lgan matematika fanidan 24 ta va ingliz tilidan 55 ta test savollariga javob qaytarishi kerak. Natijalarni chet ellik ekspertlar aniqlab beradi. O'ylaymizki, eng munosiblar prezident maktabi o'quvchisi bo'lishdek sharafga ega bo'lishadi. Bu qadamlarda hayajon bor, jajji yuraklarda mas'uliyat, maqsad bor. Chunki oldinda prezident maktabiga imtihon kutyapti. Ta'lim tizimiga muhim sarmoya, ilmu ma'rifatda aql zakovati yetik o'g'il qizlarni tarbiyalash, ta'limning mutlaq zamonaviy usullarida o'qitish bu prezident maktablarining asosiy mezonlaridan biri. Prezident maktabi, unga kirish ishtiyoqi yuqori, chunki maktabning mutlaq yangi talablari, zamonbop imkoniyatlari har bir o'quvchi, ota-onalarga erta uchun ishonch bera oladi. Ta'lim sifati va samaradorligi bo'yicha yuqori o'rinlarda turuvchi Namangan viloyatida ham prezident maktabiga kirish uchun imtihonlar boshlandi. Maktabni a'lo baholarga bitirgan 8000 nafardan ortiq o'g'il-qiz hujjat topshirdi. Bu respublika bo'yicha eng yuqori ko'rsatkich. 5-sinfdan 10-sinfgacha ikkitadan jami 12 ta sinf ochilishi belgilangan. Bu baxtga, imkoniyatga albatta sinovdan muvaffaqiyatli o'tgan o'g'il qizlar ega bo'ladi. Prezident maktabimizda Angliya respublikasi dastur asosida ta'lim olinadi. U yerda chet ellik mutaxassislar ham jalb etilgan. O'quvchilar Angliyaning shu universitet dasturida o'qitiladi. Bu yerda ham o'zbekistonlik, ham chet ellik xorijiy mutaxassislar o'qituvchilik qiladi. Bu yerda joriy yilda 144 nafar o'quvchi prezident maktabiga qabul qilinadi. Ikki bosqichda bo'ladi. Imtihonlarimiz birinchisi mana ko'rib turganingizdek matematika fanidan bo'lyapti.
кейінгі фанларымыз 22-24 июль күлдер болу өтеді. Бұйырды хам ахбарат тахлал етеш, мантиқи фікірлаш, математиканан хамды ингілісінден тез сынаулары болады. Сифат ва самарадорлик мактабнинг муҳим мезони. Бу борада хориҷий давлатлар, хусусан таълим тизимида ўзига хос тажриба ва ютуқларга эга Англия билан ҳамкорлик айни муддао. Имтиҳон жараёнларида ҳам Англиянинг нуфузли Кембридж университети вакиллари ҳам кузатиб боришди. Унда адолат ва шаффофлик устувор. Узбекистон президент мактаблар очилишидан жуда ҳам баҳоят хурсанд бўлдик. Бу мактаблар Ўзбекистонни келажаги учун жуда ҳам фоидали, жуда ҳам манфаатли бўлади. Энг муҳим жиҳати бу мактабларда ўқувчилар сонини камлиги. Синфда 12 та ўқувчилар борлиги, шунингдек, мактабда хоналарда, синф хоналарда яратилган шароитлар, спортга ёки ўша лаборатория хоналарига ўхшаган хоналардаги шароитлар кўпроқ мени қувонтирди, мени ўзига жалб қилди. Cambridge assessment бу мактабларда нафақат имтиҳонлардан ташқари уларга ўқув материаллари, уларга ўша стандартларни жорий этишда ёрдам беряпти. Биринчи босқич натижасига кўра, қабул квотасида белгиланган ҳар бир ўринга 20 киши ҳисобидан максимал талабгорлар иккинчи босқичда иштирок этади. Энг асосий гаплардан бири, вилоятда мутлоқ замонавий президент мактабини қуриш ишлари ҳам аллақачон бошлаб юборилган. Ўқувчилар ётоқхона билан таъминланади, алоҳида спорт мажмуаси ташкил этилган, ёзги, қишки бассейнлар, ҳаттоки бу ерда янгилик киритилияпти. Ўқитувчилар учун ҳам алоҳида ётоқхона ташкил этилди, меҳмонхона ташкил этилияпти. Президент мактаби қурилиш учун 84 миллиард маблағ ажратилган бўлиб, ҳозирда қурилиш ишлари олиб борилмоқда. Яна бир гап, кириш имтиҳонлари тест синовлардан тўғри жавобларни белгилаш тартиби қаламларда бажарилади. Ортиқча шубҳаларга, гумонларга асло ҳожат йўқ. Сабабини англиялик мутахассислардан биламиз. Teachers and parents have asked. Қаламда белгилашдан мақсад болаларни хато қилганда тўғрилаб олишга имконият бериш. Ундан ташқари биз Cambridge assessment ота-оналарга ишонтириб айтамизки, тест жараёни якунлангандан кейин жавоблар варақаси ва саволлар китобини yig'ishtirib olib, ularni maxsus belgilangan xonaga, kamera bilan jihozlangan va qo'riqchilar bor xonaga kirib olib kirib qo'yamiz. Daxlsiz bo'ladi, hech kim tegmaydi bunga. Javoblarni bu yerda pochta orqali jo'natishadi, javoblar Angliyadan keladi. Ta'lim tizimida yangi bosqichni boshlab berayotgan prezident maktablariga albatta eng munosiblar olinadi.